Chilonzor metrodan uy qidirayotgan obunachilarimizga bugungi manzil Chilonzor 16-kvartal. Ko'rib turing, bular mehmonxona qismi. Uyimizda планировка смежный, ichma-ich, сквозной variant. Bu yotoqxona, спальный. Remontlar toza, oboylari chiroyli. Romlar akfa rom. Ikki xona, to'rt этажкani uchinchi etaji. Ko'rib turganingiz. Прихожкamiz. Ванна туалет раздельный. Потолок shkafli qilingan. Hojatxona top-toza. Elektrikalar noldan bo'lgan. Narxi arzon chiqadi, kuzatib turinglar. Bu oshxona. Hamma narsa qoladi. Arendaga beraman desanglar ham, juda ham zo'r narxlarda bersanglar bo'ladi. Balkon 1.5 ga 3. Narxi 64 ming bo'ladigan narxi sunnatiga o'tib beramiz. Hammaga rahmat, layk bosishni unutmang.